Akalar, Cobaltimizga bir baho berib beringlar. To'rtta diska, to'rtta balon qo'yib berdik. To'rtta diskamiz $210 bo'ldi. Balonimiz 525 ming so'mdan bo'ldi. Vossen diskamiz bo'ladi. Tersello balon 205 65, to'rtta faslga ketadi. Qirrali, to'rtta yo'lli, yumshoqligi o'ta yumshoq, sifatli original balonimizdan qo'yib установка qilib berdik. Burgutlari ham bor. Burguti bor balonsalari shu bo'ladi. To'rtta faslga ketadi. Bahodirjon Tuzimiz, kimga shunaqa sifatli diska balonlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilib kelaverasizlar. Ishlaringni arzon narxlarda sifatli qilib qilib beramiz. Mashinamizga bir baho beringlar, juda ham go'zal bo'ldi. O'zlarini to'rtta diska, to'rtta balonlarini olib oldik. Kelaverasizlar, ishlarni chiroyli narxlarda, arzon narxlarda qilib, sifatli qilib qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha.